Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum Mahmud Rus kanalining obunachilari, ashaddiy chorva ishqibollari, akalar, ukalar. Hafta kuniga shanba bo'ldi, 2026-yil 8-avgust sanasiga Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Xo'jaobod chorva bozoridan navbatdagi video ma'lumotlarimiz, navbatdagi qismiga qo'ylarimizning ma'lumotlarini berishni maqsad qilganmiz akalar. Qo'ylarimizni maqsad ma'lumotlarini berishni boshladik. Ma'lumotlarimizni o'tkazmasdan xotirjam o'tirib videoni yonboshlatib olib ko'rsanglar, like bosadigan joylari chiqyapti akalar, like bosib ko'rasizlar. Boshlab yubordik ekan mana shu katta qo'yimizni ma'lumotidan akalar, xudo xolasa bo'ylari birda. Bo'ldi, qo'yni o'zini olamiz aka. Bozor narx berdimi aka bunga? 20 ga bermadi. 20 ga berilmadi. Xo'p. Necha pul aytilyapti bunga? Ha? Necha pul aytyapmiz o'zi narxini? 25 deyapmiz. 25 narx aytilyapti ekan. Xayri kami ham bo'ladimi 25 milliondan? Xayri kami bo'lar ekan akalar. Bunaqa katta variantidan so'raganlarga. Nechta tishi? 4. To'rtta. Qiziqqanga telefon nomer beramizmi bunga? Beramiz 70lik, 70lik 019 019 57 35. 57 35 nomerlarga aloqa qilaveradi. Qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi. Yuzlarni ko'rsatmaslik iltimos qildi akalar. Dastlabkasi bormi? Dastlabkasi yo'q, dastlabkasi yo'q. Kelishib qolinsa uydan lakasdan manzillab tashlab berilaveradi. Olib ketilaveradi. Bozoringizni bersin aka. Akalar, navbatdagi ma'lumotlarimiz Arashanni soliqlardan bo'lyapti. Qo'zisi bor, kattasi bor. Bo'g'ozi yo'q ichida. Yo'q, mana ko'ra olavering mana aka. Quloqlari ham bir xilda kelgan aka mana aka. Mana akalar, ko'rib ko'rasizlar. Чисто arashan Ana aka. shuni ayting narxini endi. 5,5 kam bor aka. 5,5 kami bor. O'zi ash 5,5 4,5 dan boshlanyaptimi? 4,5 oldi, 5,5. O kattalarchi? Kattalar 7 kami bor aka. Shunda 4,5 dan 5,5, 7 gacha. 7 gacha bor aka. 4,5 milliondan 7 milliongacha qo'ylarimiz razmerlari bor. Qo'yib beraman shu kattalarni. Kelish- 5 yashar, 6 yasharda shu. Kelishiladi, xudo xolasa. Ziynasi bor ham. Mana akalar, Toza. tozasi. Toza mana. Quloqlari ham butungina. Zot mana. Teshigi, qiy qirtig'i yo'q akalar. Qiziqqanga telefon nomerlar beriladimi aka bularga? 87lik. 87lik 465 465 95. 0995 nomerlarga aloqaga chiqilaveradi. Qolgan Hamma yoqdan bor. Qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinadi, qolgan savdolari, dastlabkilari butun vodiy bo'ylabmi? Butun vodiy bo'ylab yetkazib berilar ekan. Bozorlarni bersin aka, charchamanglar. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar. Hoppa, hoppa. Mana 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 degan qo'ylarimiz. Mana. Akalar qo'ylarni yonboshdan ko'rinishi, oldidan ko'rinishi, orqadan ko'rinishi. Tepadan ko'rinishi akalar. Mollar, qo'ylarni aylantirib ham, o'rgiltirib ham olaveramiz ekan akalar. Egalari bormikin bu qo'yni olyapmiz. Sizlardanmi aka? Sizlardanmi? Akamizdanmi? Egasi bormi aka buni? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q, buni kinosini olib qo'yibman. Ha, bo'pti, o'zi biladi. Oh, oh. Bu bozorda qo'y ko'p. Egasi yo'q bu qo'ylarda akalar. Mana shuni egasi bor shekilli. Nechi pul deyapmiz aka buni? 12 dan 12 milliondan narx aytilyapti akalar mana shu qo'ylarimizga. Yeb salomatchiligi yaxshi, ha? Tishi nechta buni? Ikkitadan, ha? 2 yashardan o'tgan ekan akalar. Qo'y o'ta yaxshi, o'ta go'zal. Qiziqqangan telefon nomer beramizmi bunga aka? So'yamiz. Bozor sotamiz ekan akalar, so'yiladigan qo'ylar ekan. Bozoringizni bersin. Akalar, navbatdagi qo'yimiz. Nechi pul deyapmiz aka bularni? 10 milliondan hali kami ham bor a? Qo'ylarni ana boshlab. Tishlari ikkitami, nechta bularni? 4 yashar, 2 yashar a? Qiziqqanga telefon nomerlar beriladimi bunga aka? Aytavering aka unday. 50 50 176 176 96 99 nomerlarga aloqaga chiqilaveradi. Qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabki chiqami aka bunga kelishilgan holda. Vodiyga chiqaveradi, bozorlarni bersin. Hoppa, hoppa. O'ta. Ko'pginasini ko'ryapman, kinasi. Ko'pgina qo'yga qiziqqan akalarimizga. Xo'p, nasib bo'lamiz ma'lumotlar. Aka 5 tami? 2 yashardan o'tganmi bular? 2 yashar. Necha pul aytyapsiz aka bularga? 10 milliondan. 5 olgan bir xil narx aytilyaptimi? Akalar 10 milliondan hali kami bor deyilyapti. Mana shu 5 ta qo'yimizga. Salomatchiligi yaxshi bir haftasini olaveradi, ha? Qiziqqanga telefon nomer beramizmi aka bularga? Aytavering aka. 97lik 972 972 1077 nomerlarga aloqa chiqilaveradi. Bundan ko'p aka. Akalar aytilgan nomerga aloqa chiqilaveradi. Qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi ham chiqami aka buni? Vodiyga chiqaveradi bemalol aka. Bozorlarni bersan aka. Oh. Ko'rilib qo'yiladi akalar. Bozordagi holatlari. Qo'ylarimizni ma'lumotlarini berish harakat qilyapman akalar. Aka hormanglar. Charchamayapsizlar. Nechta aka soni? 10 ta. Akalar 10 dona qo'ylarimizni ma'lumotlarini hozir egalaridan olishga harakat qilib ko'ramiz. Bular yeb ich salomatchiligi bir hafta sinaverami? Necha pul deyapsiz qo'ylarni? 8 milliondan. 10 oviga ham aytilyaptimi shunda? 8 milliondan xayri kam bor ekan akalar. Hammasini bir joyga ham, donaga ham sotilaveradi aka. Qiziqqanga telefon nomerlar beriladimi? 91lik 177 ha 477 40 44 nomerlarga aloqaga chiqilaveradi. Qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi ham bormi aka buni? Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab. Butun O'zbekiston bo'ylab dastlabkilari bemalol yetkazib berilaver ekan. Bozorlarni bersan aka. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tsak. Hop, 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 hop. Akalar. Ular hammasi qo'chqormi? Qo'chqor aka. 5 ta. Necha pul deyapsiz bularni? 5,5 dan aka. 5,5 dan aytilyapti. Bozorlari bo'ldimi bularni? Bo'ldi aka, 4,5. 4,5 44 dan bozorlari bo'pti. Yeb ichsi bir hafta sinaveradi. Bir hafta sinaverar ekan. Qiziqqan har hafta bor, har doim bo'ladi bulardan, ha? Qiziqqanga telefon nomerini aytamizmi? Ha, 91lik 91lik 485 485 72 22 ha? Akalar aytilgan nomerlarga aloqa chiqiladi. Qolgan ma'lumotlari 5 milliongacha bo'ladi. ukamizdan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi ham chiqadimi buni? Andijon bo'ylab Andijon bo'ylab bemalol dastlabkilar chiqar ekan. Bulardan yana bor hozir uyda. Bozorlarda bersin. 3 milliondan 5 milliongacha. Bozoringizni bersin. Hop. Qo'ylar kimdan ekan aka? Sizlardan emasmi? Egasi yo'qmi? Kelar qo'ylarimiz egasi yo'q ekan. G'irt yetim qo'ylar ekan deydi akalar. Men ham sizga ma'qul chiroyli beray deyapman. Shu boladan olib baraka toping. Qo'chqor ekan. Necha pul deyishyapti? Tashlab beraman. 47 ga oling desa bu yoq to'laydi. To'rga bermaydi, birodarlar gapiring. Endi qarang bitta gap. Odamlar bo'lyapti akalar. Men ham markaz 4 million narx berilyapti. Egalari 40 ming, 4 million 700 ming so'm. Yana 200 ming so'm tashlab beraman, 4,5 ga olasiz. 200 ming bilan qo'y qimmat bo'lib qolmaydi. Xursandchilik bilan oling. Qarang, qarang, to'rt dedim aka, 50 ming, 100 ming qo'shmadim, 300 ming so'm qo'shib. Aka, men Hozir misol qarang aka. Dehqon odamlik uchun. Bitta gap aka. Endi hozir 43 bo'ldimi hozir? Akamiz 44,5 deyaptimi? 200 ming so'm razniца qilyapti. Kimdir bera olasiz. Aka, men qarang bitta gap. Gap sig'amni men sizlar qilib. Men aka bor hozir rostdan Turkiyada borlar aytsam qo'y olib qo'ydi. Yo'q, qo'sholmayman. 100 so'm o'tib bering. Yo'q, qo'sholmayman. Ben shu uchun 100 ming so'm o'tib bering. Haqiqatda qo'sha olmaysizmi? Haqiqatda qo'sha olmaysizmi? Uyda katta odamlarga duo qildirib qo'yasiz. Alloh barakasini bersin, sizga beryapman xursandchilik bilan. Bor baraka. Akalar 43 ga baraka bo'ldi. Alloh olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Aka, narxlarimiz nechi pul bo'lyapti bularni? Bularni 4 million, 4,5 million deyapti. 4 milliondan 4,5 milliongacha. Aka, qiziqqanlarga telefon nomer berilaverami bularga? Ayting aka. Yo'q, kilogram qilib beraveradi. Mana Bobur aka. 77 77lik. 404 404 71 74. 71 74 nomerlarga aloqaga chiqilaveradi. Andijon shahar ichi bo'yicha dastlab Qolgan savdolari, qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Andijonni shahar ichida dastlabkalari bemalol chiqaveradi aka. Bozorlarni bersan aka. Hop hop deb turib akalar keyingi ma'lumotlarga o'tamiz endi. Qo'rasidan bitta tagi mo'l joyini bitta video qilaylik akalar. Hormanglar aka, charchamayapsizlarmi? Qo'ylar soliq aralash qo'sharmi nima bu? Yo hammasi soliqmi? Aralashmi? Yeb salomatsi bir hafta sinaverami? Soliqlarimiz necha puldan boshlanyapti narxlari? 4 milliondan. Necha milliongacha? 4 milliondan 5 million orasida soliqlarimiz, qo'chqorlar. Qo'chqorlarimizchi? Qo'chqorlarimiz 38 dan boshlab 5,5. 3 million 800 mingdan boshlanyapti, 5,5 milliongacha qo'chqorlarga narx aytilyapti. Qiziqqanga telefon nomerlar beramizmi? Domlalarga nomeringizni aytib qo'ying. Asadbek, uni sorini olib chiqing demay aytaman nomerini. 88 88lik. 372 372 17 17. Akalar aytilgan nomerlarga aloqa chiqib qolgan ma'lumotlari ukamiz o'zidan, ukamiz o'zidan, akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi qayerga chiqadi aka buni? Dastlabkasi qayerga chiqadi? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab dastlabkalar bor ekan. Bozorlarni bersan aka. Akalar, qo'ylarimiz ma'lumotlarini Alloh qodir qilgancha, qo'limizdan kelgancha chiroyli, manfaatli, foydali qilib berishga harakat qildik. Bozorda qo'y ko'p, hammasini ma'lumotlarni berishi biz vaqtimiz yetganmiz, sizlar o'zingizlarni vaqtinglarni ko'p olmaymiz. Video manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bittadan layklarni bosib, kanalga obuna bo'lmasdan kuzatayotgan akalarimiz kanalga obuna bo'lib ko'rasizlar, chunki shunaqangi chiroyli, manfaatli videolar, foydali videolarni Mahmud Uz kanali doimiy berib qo'yib borilyapti akalar. Akalar, duo qilib qo'ysanglar, o'zlari ehtiyot qilasizlar. Keyingi videolarimizda ma'lumotlarga o'taveramiz akalar.